Büyük ajdodlar merosi 3. Renessans asosi. 500 ga yaqin o'zbekistonlik olimlarni qamrab olgan forum. Ilmiy amaliy anjuman O'zbekistondagi Islom sivilizatsiyasi markazi tomonidan tashkil etildi. Maqsad O'zbekiston olimlarini prezidentimiz buyuk g'oyalari asosida birlashtirish. Avvalambor shuni alohida ta'kidlab o'tish kerakki, roppa-rosa mana 7 yil oldin hurmatli prezidentimiz tarixiy qarorga qo'l qo'ydilar. Bu Islom sivilizatsiya markazini mana barpo etish qarori bo'ldi va qay darajada mana bu qaror to'g'ri ekanligini bugun hammamiz guvoh bo'lib turibmizki, chunki mana man bitta misolni keltiraman. Shu oxirgi hafta bir 4-5 ta katta yirik delegatsiyalarni mana shu mehmonlarimizni qabul qildik shu binoda. Hali bino bitmagan, hali kontent uncha yo'q desa ham to'g'ri bo'ladi, lekin mana shular kelib endi to'g'risini aytsam agar juda hayrati chiqib ketyapti. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi O'zbekistondagi Islom sivilizatsiyasi markazi faoliyatini yanada takomillashtirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorining jahon ilm-fani taraqqiyoti va sivilizatsiyasiga hissa qo'shgan ajdodlar ilmiy merosini tadqiq qilish hamda yangi yuksalish davridagi yutuqlarni targ'ib qilish bo'yicha yo'l xaritasidagi belgilangan ilmiy tadqiqot ishlari, muzey, arxiv, kutubxona va qo'lyozmalar fondini boyitish tadbirlarini tashkil etishni ta'minlashga qaratilgan ilmiy amaliy anjumanda O'zbekistondagi Islom sivilizatsiyasi markazining maqsad va vazifalari, kelgusi rejalarini namoyon etadigan 10 dan ortiq seminarlar va taqdimotlar tashkil etildi. Endi mana bugungi muhokamalar natijasida shunda bir xulosaga kelindiki, fan bo'limida ancha ishlar qilingan, lekin qilinishi kerak bo'lgan ishlarni soni ham juda ko'p. Shu kungacha qilingan ishlar asosan aniq va tabiiy fanlar tarixiga bag'ishlangan, matematika, astronomiya, ximiya, meditsinaga o'xshagan. Lekin shu bilan bir qatorda biz bilamizki, o'sha davrlarda 9-11 asrlarda, keyin bu birinchi renessans deymiz, Timuriylar davridagi renessansda aniq fanlar bilan bir qatorda ijtimoiy fanlar ham rivoj topgan. Bular tarix fani, tilshunoslik fanlari, falsafa masalan fani, yoki bo'lmasa boshqa ijtimoiy til bilan bog'liq bo'lgan, adabiyot bilan bog'liq bo'lgan fanlar borki, ular e'tibordan chetda qolgan. Mana bugun taklif bo'ldi, bularni ham yetkazib olishimiz kerak, chunki o'sha renessanslar davrida nafaqat matematiklar, astronomlar, ximiklar, mediklar ishlagan, shu bilan bir qatorda tarixchilar, faylasuflar, tilchilar va zamaqshariyga o'xshaganlar ham faoliyat yuritdi. Ko'plab olimlarni bir maskanga jam qilgan ushbu 2 kunlik forumning 1-kunida an'analar, Qur'on zal konsepsiyasi, ilm-fan, san'at va badiiy hunarmandchilik, 3. renessans yangi O'zbekiston mavzulari bo'yicha seminarlar tashkil etildi. Shuningdek, Islomdan avvalgi davrda Markaziy Osiyo, davlatchilik tarixi, Islomning Markaziy Osiyoga yoyilishi, ta'lim, shaharsozlik va me'morchilik tarixi va an'analar bo'limi taqdimoti o'tkazildi. Bu forumda avval kichikroq ko'rinishi ham avval o'sha sevimli telekanali binosida o'tkazilgan, bu qisqaroq bo'lgan 2 kunlik forum edi. U forumda tor doirada o'tkazilgan, u forumda mana shu bugungi taqdim qilingan slaydlar, bugungi taqdim qilingan ma'lumotlar, markaz haqidagi barcha ma'lumotlar u yerda ham ularga taqdim qilindi, ularni tor doirada fikr mulohazalar olingan. Bunga qo'shimchancha bu forumni tashkil qilishdan asosiy maqsad ham endi bu tor doirada emas, butun respublikani qamrab olib, respublikadagi olimlarni, soha mutaxassislarini bu yerga jalb qilib, tarixchilarni bu yerga jalb qilib, ularni ham fikrlarini olinsa, shu fikrlarni barchasi bir joyga jamlanib, bular hamda jamlangan fikrlarni olgan holda muzeyni o'sha 9 ta bo'limini, ya'ni bugungi kunda endi 10 ta bo'lyapti, bu 10 ta bo'limni yana ham takomillashtirilsa. Forumda taqdim etilgan har bir loyiha bo'yicha olimlar ishtirokida muhokamalar tashkil etilib, ishtirokchilarning fikr mulohazalari tinglandi. Bildirilgan taklif va tavsiyalar umumlashtirilib, yig'ilish hujjat shaklida tashkiliy qo'mitaga taqdim etildi. Ilmiy amaliy anjumanning 2-kunida forumning yalpi yig'ilishi o'tkazildi. Yalpi yig'ilish avvalida O'zbekistondagi Islom sivilizatsiyasi markazi haqidagi hujjatli film namoyishi o'tkazildi. So'ng o'tkazilgan seminarlar bo'yicha muhokama va moderatorlarning sharhlari tinglandi. Bugungi mana tadbir mana 450 dan ortiq olimlar, xorijlik ekspertlar yig'ilyapti. Nima uchun? Sababi bitta: Islom sivilizatsiyasi markazi dunyoda analogi yo'q.
agar dunyoda analogi bo'lsa ekan, shuni borib ko'rib kel, shunga o'xshash narsa qursangiz. Va bu yerda har bir g'ishni qo'yish uchun ilmiy asoslangan, tarixiy faktlar bilan asoslangan bo'lish kerak. Chunki bu yerda ham dunyoviy ham diniy bilimlar birlashayotgan katta joy bo'ladi. Va eng muhimi, O'zbekistonning 3000 yillik tarixini o'zida aks etyapti bu yerda. Shuning uchun bu yerda mana kecha 10 shubaga bo'linib, har bir shubada o'sha o'zini olimlari, mutaxassislar, hatto oddiy bitta eksponatni qo'yish uchun. Bu to'g'rimi? Chunki bu 3-chi renessans poydevori deb. Bu keyingi 1000 yillikka xizmat qilish kerak. Bu yerda yoshlarimiz shunda kirib, chiqib ketishda ham tarix, ham fakt, ham innovatsiya bo'lish kerak. Hozirgi kunda haqiqatda biz o'sha Saudiya Arabistoni bo'lsin, Turkiya davlati bo'lsin, yoki bo'lmasa atrof qo'shni davlatlarimiz bo'lsin, bugun eshitdi xursand bo'lyapti. Sababi bu nufuzlik markazlar deyarli ko'p davlatlarda yo'q. Sanoqli davlatlar bor. Shu jumladan mana yurtimizda qat rostlayapti. Hattoki qiziqish bildirib, markaz uzoq mana hozir qurilish davom etganligidan ham ular bilyaptiki, demak, nufuzlik haqiqatda hammani lol qoldiradigan bino bo'lyapti. Tarixda muhrlanadigan bino bo'lyapti. Bu nafaqat binosi, uni ichidagi ahamiyatga ega. Chunki uni ichida mana buyuk sahoba Hazrati Usmon roziyallohu anhu tomonidan qo'llarda yozilgan o'sha Qur'oni Karim nusxasi va bundan tashqari qancha-qancha eksponatlar, ham diniyligi ham dunyoviyligini anglatadigan, tushuntiradigan qancha-qancha eksponatlar o'rin oladi, joy oladi. Shuning uchun butun dunyo e'tirof qilyapti, inshaalloh kelajakda butun dunyoni lol qoldiradigan bino bo'lishlikda umid qilib qolamiz. Buni umuman ilmiy asosda ko'rsatib berish odamlar mas'uliyatini yanada oshirganini ko'rish mumkin. Chunki kechagi bahslarimizda ham shubalar real bo'lgan holda muloqotlarni olib bordik. Xususan men Qur'on bo'limida demak ishtirok etdim va mana shu yerda Qur'oni Karimni demak Usmon nusxasi, ya'ni Hazrat Usmon davrlaridan bizga yetib kelgan va nodir qo'lyozma sifatida Toshkent shahrida saqlanayotgan nusxani O'zbekiston xalqaro Islom sivilizatsiyasi markaziga qayta joylashtirdi va u yerdagi demak billur qo'shiqlarga joylashtirib lavhda xalqimizga namoyish etish, nafaqat xalqimizga, butun jahonga ko'rsatish bu demak olimlar tomonidan muhokamaga qo'yilgan edi va mana shu muhokamalar jarayonida biz mana shu Qur'on bo'limini, Qur'on saroyi deb aytishimiz mumkin, Qur'on saroyini qay tartibda demak joylashtirish mumkinligi va uni Qur'oni Karimni mana shu nusxasini amaliy ahamiyati, ilmiy ahamiyatini qanday qilib biz aks ettirishimiz mumkinligi haqida ba'zi munozaralarni olib bordik. Islom sivilizatsiyasi markazi bu faqatgina masalan bitta soha, ikkita sohani o'zini ifoda etgan markaz emas, balki bu bizning shonli tariximizni bo'ybasti bilan, hatto islomdan oldingi tarixdan boshlab islom kelgandan keyingi ikki marta bo'lgan renessans, uyg'onish davrlariga oid ilmiy yutuqlarimizni namoyish qilib beradi. Shu e'tibordan bu markaz ahamiyati faqatgina mahalliy emas yoki O'zbekiston yoki Mavlono-Nahrga xos emas, balki xalqaro olamiydir. Bu markazga kirgan odam islom madaniyati bilan yaqindan tanishadi va islomning inson sevar, taraqqiyparvar g'oyalar bilan yaqindan tanishadi va uning tarixda o'tgan misollar bilan kerak bo'lsa daliliy ashyolar orqali tanishib o'tadi. Va bu forumning ahamiyati shundaki, bu yerda 450 dan ortiq mutaxassis jalb qilingan, har birlari o'zlarining yillar davomida jamlagan bilimlari, tajribalarini o'rtaga qo'yib bu mana shu markazga taqdim qilmoqdalar. O'z-o'zidan 400 dan ortiq mutaxassis olimning fikri, mehnati albatta bu katta bir guldasta bo'ladi adabiy tilda aytganimizda. Va bu O'zbekistonni, nafaqat O'zbekistonni, balki mintaqamiz, balki butun islom olamining tamaddunini namoyish qilib beradigan dunyoda o'xshashi yo'q bir markaz desak bo'ladi. Chunki men biror joyda mana aynan biz Islom sivilizatsiya markazi oldiga maqsad qilib qo'ygan va reja qilib qo'ygan yo'sindagi biror bir markazni men bilmayman. Bor markazlar, muzeylar bor. Lekin muzeylar u muzey endi, tarixiy hodisalarni aytadi. Lekin bu markazda tadqiqotlar bor. Bu yerda kelajakka qarab demak rejalar bor.
Bu yerde ular olimlarning tadqiqotlari uchun sharoitlar yaratilyapti. Aynan mana shu shakldagi markaz menimcha hali dunyoda tajribada ko'rilmagan. Bu markaz islom olamida, nafaqat islom olamida, balki butun dunyoda o'z rangida, o'z sohasida, o'z yo'nalishida birinchi va hozircha yagona markaz hisoblanadi. Shu jihatdan nafaqat bu biz o'lkamiz uchun, butun demak dunyo uchun katta bir yangilik bo'ladigan umiddaman. Forum natijalari bo'yicha tashkiliy qo'mita tomonidan tayyorlangan yakuniy hujjat muhokama etildi va qabul qilindi. Forum yakunida O'zbekiston Respublikasi prezidentiga ilmiy jamoatchilikning murojaatnomasi va deklaratsiyasi qabul qilindi. Sizning tashabbusingiz bilan bunyod etilayotgan Islom sivilizatsiyasi markazi kelgusida xalqimiz va ayniqsa yoshlarimizning ongu tafakkuri, qalbi va ruhini yuksaltirib, ularni 3-chi renessans bunyodkori etib tarbiyalashga xizmat qiladi. Markazni yangi O'zbekistonning o'ziga xos ma'naviy ko'zgusi bo'ladigan betakror ilmiy ma'rifiy maskanga aylantirish bo'yicha sizning ko'rsatmalaringiz asosida barcha maqsad va vazifalarni aniq belgilab olganimiz hech shubhasiz faoliyatimiz samarasini yanada oshirishda muhim ahamiyat kasb etadi. Sizga, hurmatli prezident, mustahkam sog'lik, g'oyat mas'uliyatli va sharafli faoliyatingizga ulkan kuch g'ayrat va yangi yutuqlar tilab qolamiz. Jonajon vatanimizning shon-u shuhrati, qudrati va salohiyati yanada ziyoda bo'lsin. Buyuk ajdodlar merosi 3-chi renessans poydevori, respublika olimlari, yoshlar va jamoatchilik vakillari forumi ishtirokchilari. Toshkent shahri 2024-yil 4-iyul. Mana shu forum doirasida to'plangan barcha taklif va tavsiyalar asosida biz ilmiy ziyolilar qatlami tomonidan O'zbekistonda faoliyat yuritayotgan ziyolilar nomidan hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga murojaatnoma yubordik. Va mana shu murojaatnomada aynan Islom sivilizatsiya markazini qurilishiga bergan tashabbuslari uchun, qo'llab-quvvatlaganliklari uchun va mana shu markazni kelgusida qanday faoliyat olib borishi biz ziyolilar uchun o'ta muhim. Nafaqat O'zbekiston xalqi uchun, bu butun dunyo, Islom dunyosi uchun muhim markaz sifatida qurilayotgani haqida keltirib o'tdik. O'z murojaatimizda keltirib o'tdik. Va albatta, bu markaz kelajakda har tashrif buyurgan tomoshabinlar uchun, nafaqat tomoshabinlar, ayniqsa yosh avlod uchun juda ham katta ilmiy maktab vazifasini o'tashi va bu ilmiy tadqiqot markazi sifatida faoliyat yuritishi, u yerda nafaqat muzey, balki barcha ilmiy tadqiqot faoliyatini olib boruvchi kuchli markaz sifatida inson ongida, yoshlarimiz ongida vatanga muhabbat, madaniy qadriyatlarimizga hurmat, urf-odatlarimizga bo'lgan hurmatni yuksalishiga olib keladi deb o'ylayman. Shu tariqa 2 kun davom etgan buyuk ajdodlar merosi 3-chi renessans poydevori O'zbekiston olimlar forumi yakuniga yetdi.